Assalomu alaykum hammaga. Mana shirinlik magazinimizga keldik. Mana trend bo'lgan shirinliklarimiz. Hozir bittasini olib yeb ko'ramiz. Eng sevimligim bo'lgan malinaligini olib yeb ko'ramiz. Qani ketdik. Mana malinaligimiz. Shirincha. Qani olib yeb ko'ramiz. Bismillah. Qizlar, ta'miga umuman gap yo'q. Мороженое biram qaymoqli мороженое, malinani ham ta'mi bor albatta. Мороженое biram shirin. Qizlar, biram shirin. Hammaga tavsiya qilaman. Ta'miga gap yo'q.